Salom. Mening ismim Latofat. Yoshim 22 da. Sanjar akam bilan sevishib turmush qurdik. Avvaliga biz juda baxtiyor edik. Barchasi Sanjar akam uzoq safarga borib kelganlaridan so'ng boshlandi. Dastavval o'zimni xorg'on, behol his qila boshladim. Bir kech uxlay olmadim. Allaqanday toshmalar badanimda paydo bo'ldi. Haroratim biroz ko'tarilganday bo'ldi. So'ngra shifokorga murojaat qildik. Ammo men va Sanjar akam tug'ilajak farzandimiz. Endi nima bo'ladi? Odamlar, ogoh bo'ling.